Uf, jonga tegdi. Bitta makiyaj qilish uchun shuncha narsa birinchi surtishim kerak. To'xta, nima? San haliyam shuncha narsani qilib, keyin makiyajingni qilibsanmi? San nima ishlatasan? Как будто san hech nima qilmaysan-da, shunchaki makiyaj qilib qo'yasan, chiroylikkina chiqib ketasan. Vaqtingni yerdan topib olganmisan? Undan ko'ra 50 dan uchtasi birdani sinab kir. Lekin bizani ob havomizga to'g'ri kelmaydi-da. Bu ayni Koreyani mahsuloti, тем более. Koreys qizchalar ishlatsa agar, manimcha, yaxshiroq tushsa kerak ularga. Bu ham сыворотка тоник, ham baza под макияж, hamda esa namlantirib, oqartirib beradigan vosita. Olini mahsulotlari Koreyada ishlab chiqarilgan, lekin o'zimizni O'zbekiston havosiga moslab, quyoshimizga ham, hattoki quruq havomizga ham moslab chiqilgan. Ko'ramiz endi, qanaqa zo'r makiyaj bo'lar ekan. Aytgancha, SPF surtdingmi? A? SPFni hattoki uyga o'tirgan vaqtingda ham surtishing kerak, faqatgina ko'chaga emas. Endi esa ustidan кушон bilan konsiler qilib ko'r, shunaqa chiroyli bo'lib ketasan. Bu narsalaring zararli emasmi? A, ichiga SPF ham bormi? Ko'rinishidan xuddi qop-qora tonga o'xshaydi. Surtganimdan keyin dahshat oppoqqina bo'lib qolar ekanmi? Qop-qora-ku! Mani yuzim nima, qop-qoraga o'xshaydimi? Mayli, tavakkal. Vau, yuzimni dahshat qilib qo'ydi-ku. Bu tarafimni qarang. San nima ishlatishni bilasan? Buni menga ber. Ishingga borib kelganingdan keyin nima qilmoqchisan? Ishga borsam, endi hamma so'raydi, qayerdan olding, qayerga olding deb. Man umuman makiyajimni o'chirmayman. Эконом-ku наоборот. Kelaman, uxlayman, ertalab yana turib ketaman. Shunchaki kirib uxlamasang kerak. Lekin nimaga buncha hamma joyimga bunaqa угри lar chiqadi, o'zim ham hayronman. Hattoki dahshat charchab kelgan bo'lsang ham, shunchaki yuzingni пенка bilan yuvib, ustidan сыворотка va namlantiradigan krem surtib, keyin uxlasang, ertalab sandan chiroyli odam bo'lmaydi. Не благодари. Bularni hammasi mangami? Tezroq ishdan kelib, hammasini bitta-bitta ishlatib ko'rishim kerak endi.